Assalomu alaykum, O'zbekiston tarix telekanali aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana efirda. Bizning aynan shu syomkaga chiqqan kunimiz har gal qor yog'adi va mana shunaqa kunda ham sizlarga iliqlik bag'ishlash maqsadida biz syomkaga chiqdik. Demak, bugungi manzilimiz esa Toshkent shahrida joylashgan, ya'ni Toshkentning Qoq markazida bo'lgan Ibrohim ota maqbarasi va masjid haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ushbu maqbara va masjid 16-17 asrlarga tegishli bo'lib, ya'ni me'moriy jihatdan bugun bu yer haqida sizlarga to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Poytaxtimiz Toshkent shahrida bir qancha azim imoratlar mavjud. Va bu imoratlarning tarixi bir necha asrlarga va balki bir necha ming yilliklarga borib taqaladi. Bugungi kunda Toshkent shahrini o'ziga sayyohlarga va bir qancha ziyoratchilarni o'ziga jalb qilib turgan va bir qancha maqbaralar mavjud hisoblanadi. Va shularni bir nechtasi Ahmad Yassaviy va ularning avlodi bilan bog'liq maqbaralar hisoblanadi. Ko'pchilik tarixchilarga va bundan tashqari sayyohlar va ziyoratchilarga ma'lum bo'lgan Ahmad Yassaviyga bog'liq bo'lgan maqbaralar bu Toshkent shahri hududida joylashgan Suzukota. Bundan tashqari Zangiota ziyoratgohlari ma'lum bo'lsa va bundan tashqari Ahmad Yassaviyni otalariga tegishli bo'lgan Toshkent shahrida joylashgan maqbara bu Ibrohim ota maqbarasi hisoblanadi. Ibrohim ota o'zlari 10-11 asrda yashab o'tgan, ya'ni avliyo vali zotlardan biri hisoblanib, asli o'zlari turkistonlik, ya'ni yassilik bo'lganlar va yuqorida aytib o'tganimizdek, Xo'ja Ahmad Yassaviyni otalari hisoblanadi. Xo'ja Ahmad Yassaviyni otalari Ahmad Yassaviy yoshliklarida vafot etganlar va keyinchalik bugungi kunda O'rta Osiyoda Ibrohim ota nomli mavjud bo'lgan, ya'ni 3 ta me'moriy obida mavjud. Ya'ni Ibrohim ota asli o'zlari vafot etgan vaqtlarida o'zlarini, ya'ni tug'ilib o'sgan shaharlari, ya'ni Sayramda, bu Sayram hozirgi Janubiy Qozog'iston Chimkent shahri, ya'ni hududiga kirib ketgan bir kichik bir qishloq hisoblanadi u yerda va bundan tashqari Turbatda va keyinchalik, ya'ni Toshkentda ramziy qabr tashkil etilgan, ya'ni ularning shogirdlari, muridlari tomonidan va bundan keyingi davrlarda bu qabr ustida, ya'ni maqbara bunyod ettirilib, bugungi ko'rinishga ya'ni keltirilgan. Har bir katta natijaga erishgan, dunyo tanigan va tan olgan shaxs borki, buning negizida ota, ona va ustozlarning mehnati yotadi. Tasavvufning mashhur namoyandalaridan biri, turkiy xalqlarning shoiri Xo'ja Ahmad Yassaviyni ham dunyoda nomi taralishiga uning otasi Ibrohim otaning o'rni beqiyos bo'lgan deyish mumkin. Ma'lumki, 11 asrda Sayram, Qozog'istondagi Chimkent shahrining turar joy massivida ko'plab ma'naviyat ustozlari, olimlar istiqomat qilgan. Ibrohim ota ziyoli oilasidan chiqqan. U hayotining dastlabki yillaridayoq mahalliy aholi orasida hurmat qozongan va ma'naviy hukmdor va hurmatli voiz bo'lgan. Ibrohim ota kambag'allarga, uning yordamiga muhtoj odamlarga yordam bergan. Taqvodor hayot kechirgan, ko'plab izdoshlarni tarbiyalagan. Ibrohim ota mangu qo'nim topgan joy ham aynan Chimkent shahri hisoblanadi. Toshkent shahrida joylashgan uning nomiga atalgan me'moriy obidaning gumbazi domli, tarzlari bezaksiz, ichkarisi ganch suboq bilan ishlangan. Poliga g'isht yotqizilgan. Eshik tepasidagi tuynukka panjara ishlangan. Maqbara keyingi asrlarda bir necha marotaba ta'mirlangan. Toshkent shahrining ma'lum bir mashhur mahallalardan biri Ibrohim ota mahallasidamiz. Bu mahallada mashhur mutasavvuf olimning otalari, ya'ni Xo'ja Ahmad Yassaviyning otalari Ibrohim otaning qabrlari joylashgan. Bu insonning shaxsiga to'xtaladigan bo'lsak, Ibrohim ota hozirgi Qozog'iston Respublikasining janubiy hududi, janubiy Qozog'iston, hozirgi Turkiston viloyatida Sayram qishlog'ida o'sha davrda shahar bo'lgan, hozir endi qishloq darajasiga tushib qolgan. O'sha davrning o'rta asrlarining turkiy xalqlarining eng mashhur bo'lgan mintaqasida yashab o'tganlar. Bu inson o'z kasb-kori, hayot tarzi bilan o'sha davrda yashagan xalqlar uchun o'rnak bo'lgan,
Yani Jovan Martlik tariqati vakili hisoblangan. Bilasiz, Jovan Martlik bu o'sha o'zidagi bor budini oddiy xalq bilan bo'lishish, ulushish, oddiy xalqning dardi bilan yashash, o'sha davrdagi xalqning dardini yengillashtirish yo'lida jahd ko'rsatgan insonlarga aytiladi. İbrahim ota o'z davrining mashhur kishilaridan biri bo'lgan, shayx deb ulug'langan. Bu insonning o'zlaridan ko'ra o'g'illari, ya'ni Hoja Ahmad Yassaviy islom dunyosida nafaqat balki Turkiy dunyosida ham mashhur hisoblanadi. İbrahim ota va shayx Musoning qizlari Oyisha onamizdan Hoja Ahmad Yassaviy tavallud topganlar. Ya'ni ikki buyuk zotning avlodlari hisoblanadi. Hoja Ahmad Yassaviy o'z davrida o'sha tarqoq yashagan turkiy xalqlarni birlashtirish yo'lida g'ayrat ko'rsatganlar. Ibrohim ota aslida kim bo'lganlar? Biroz ma'lumot berib o'tamiz. Ibrohim ota islom olamining shayxul mashoyixi Ahmad Yassaviyning otalari bo'lganlar va biroz muddat Toshkent, ya'ni Shoshga kelib yashaganlar. Ibrohim ota ham o'sha davrda nafaqat xalq dardi bilan yashagan, balki ilm fan bilan ham shug'ullangan, ya'ni salkam qomusiy shaxs hisoblanadi. Ya'ni o'z davrida faqat ilmiy, ya'ni diniy ilmlardan tashqari tabobat bilan ham shug'ullanganlar. Bundan tashqari o'sha tasavvufning ilk ko'rinishlarini ham o'sha mahalliy aholiga o'rgatishda o'sha davrdagi xalqni birlashtirishga harakat qilgan. Sabab bilamizki, shu ilk o'rta asrlarda shu islom dini mana shu hududlarga kirib kelganda turkiy xalqlar o'rtasida parokandachilik kuchli edi. Ya'ni Ibrohim otaning izini keyinchalik farzandlari Hoja Ahmad Yassaviy ham davom ettirgan. Ya'ni Hoja Ahmad Yassaviy shu otasining ilmini davom ettirish yo'lida o'zidan qolgan bir mashhur asarlari bor, Devon Hikmat. Shu sovet davrida tasavvuf ilmini o'rganish shu eski g'oyalar sifatida talqin qilingan. O'sha tasavvuf ilmini o'rgangan shaxslar bevosita pan-islomizm, pan-turkizm g'oyalari bilan ayblanishgan. Bilamizki, shu Ibrohim ota va uning farzandi Hoja Ahmad Yassaviy o'sha tariqat vakillari hisoblanadi, mutasavvuf shaxslar. Bilasiz, tasavvuf ilmiga kirib borish uchun avvalo tariqat, ma'rifat, shariat va haqiqatga erishish kerak. Ya'ni bu bosqichlardan o'tsagina o'zi mana shu ilmga o'zini bag'ishlash, ya'ni qisman xalq dardi bilan yashash, xalqning keyingi ahvoliga qiziqish, uning taqdiriga befarq bo'lmaslik kabi qarashlarni o'zida aks ettiradi. Hozirgi kunda mana Ibrohim otaning nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda ham bu insonning obro'si baland hisoblanadi. Biz turgan, ya'ni Ibrohim ota maqbarasi joylashgan hudud bu hozirgi Toshkent shahri Olmazor tumanida joylashgan va bu hududlarni chuqur soy deb ataladi. Xalq tilida ya'ni chuqur soy deb ataladi. Bu bejizga emas. Chunki avvallari shu maqbara va qabriston, masjid joylashgan hudud oldida soy oqib o'tgan, chuqur soy va bu hudud alohida o'sha Toshkent shahridagi tashqari, ya'ni o'sha aholini o'zlarini dehqonchilik va bog'lari joylashgan hudud hisoblangan va bu yerda dastlab kichikkina qabriston va bundan tashqari karvonsaroy joylashgan. Toshkent shahriga keluvchi karvonlar shu yerda to'xtab o'tgan va keyinchalik uni atrofida sekin-astalik bilan manzilgohlar vujudga kela boshlaydi. Ibrohim ota qabristoni atrofida keyinchalik aholini mahallalari, uy joylari, guzarlari paydo bo'la boshlaydi. Ibrohim ota o'zlari Toshkentda ma'lum bir vaqt yashaganlar, ya'ni Ahmad Yassaviy o'zlarini bir asarlarda Ibrohim otani qabri bu turbatda joylashganligi haqida ma'lumot berib o'tadi va shunga asosan biz aytishimiz mumkinki, Toshkent shahrida, ya'ni bu yerda barpo etilgan va hozirda mavjud bo'lib turgan bu me'moriy obida, ya'ni ziyoratgoh ramziy qabr hisoblanadi.
Yani İbrahim ota özleri tasavvuf, yani ulamalardan hisoblanganlar ve tasavvuf ulamalar ve ularni bir qancha yani muridlari, shogirdlari bo'lgan. Keyinchalik Toshkentda yashab turgan ularni shogirdlari, ularga mehri, muhabbati, ixlosi buyukligidan ularni asl o'sha qabrlari joylashgan hududdan, ya'ni tuproq ko'chirib olib kelib, ya'ni xuddi shu hududda ramziy qabr tashkil etilgan. Bu endi ramziy qabrni tashkil etilish vaqti va aynan kim tomonidan tashkil etilganligi bu tarixiy manbalarda qayd etilmagan. Lekin binoning qurilishi, ya'ni bino bugungi kunda sharq me'moriy, ya'ni an'analarga ko'ra to'g'ri to'rtburchak shaklda, gumbazsimon shaklda qurilgan va ko'rishimiz mumkinki, binoning baland, ya'ni o'sha bitta va chiroyli gumbazi mavjud va bino ichki qismi bu arksimon holatda qurilgan bo'lib, simetriya tarzda qurilgan. Ya'ni binoni qoq o'rtasidan bo'lsangiz, uni yarim pallasi va ikkinchi yarmi bir-biriga o'ta mutanosib, ya'ni bir xil tarzda qurilganligini ko'rishimiz mumkinki, ya'ni bino qurilishida o'ta mukammal, ya'ni holatda barpo etilgan. Ya'ni o'sha davr me'moriy obida, ya'ni qurilish uslubida qurilgan bo'lib, pishgan g'ishtdan qurilgan bino hisoblanadi. İbrahim otaning avlodlaridan biri, men Toshkent shahrida qo'nim topgan insonlardan biri Suzuk ota bilamiz. Suzuk ota o'sha Hoja Ahmad Yassaviy nevarasi hisoblanadi. Ya'ni qizlarining o'g'illari. Ma'lumotlarga ko'ra, shu Toshkent hududi, Toshkent vohasi, bilasiz, o'sha davrda turkiy xalqlar qo'nim topgan, yashash uchun qulay joy bo'lgan. Shuning uchun bu hududda avliyolar qo'nim topishiga, shu aholini va shu hududda yashovchi, ya'ni oddiy dehqonlar, hunarmandlarni ilmga, tasavvufga, zohiriy hayot tarzini tanlash va shu hududda yashagan xalqni birdamlikka va birlashishga, ya'ni bo'linishlik, ya'ni parokandachilik birinchi galda xalqning zarariga ishlaydi. Buni tushunganligi ortidan Shayx Ibrohim ota va uning farzandlari shu Toshkent vohasi, Qozog'istonning janubiy hududlarida ham xalq orasida, oddiy xalq orasida yashaganligi, o'zini juda ham porso tutganligi, ya'ni kamtar, kamsuqum bo'lganligi, ya'ni oddiy xalq tilida aytadigan bo'lsak, bular yeyishmagan, yedirishgan, ya'ni hech qachon bular ehson qabul qilishmagan, boy badavlat yoki bo'lmasam o'sha davrning mashhur insonlarining mablag'lariga kun ko'rishmagan, ya'ni o'z mehnati bilan shu darajaga erishgan. Shuning uchun bular dunyo qarashida ham, turmush tarzida ham avliyolik darajasiga chiqa olganligi shu hayot tarzidan ham, o'sha davrda yashab o'tgan insonlarning asarlarida, xususan mana Alisher Navoiyning kitobida aytiladiki, Hoja Ahmad Yassaviy mana shu hududda juda ham kamtarona hayot tarzini kechirganligi, shu xalq uchun islom dinini turkiy xalqlar orasida tarqalishiga sabab bo'ldi deydi. Ya'ni binoda o'sha yuqorida aytib o'tganimizdek, bu Ibrohim otaning ramziy qabrlari mavjud. İbrahim otani qabrlari ustiga keyinchalik 16-17 asrlarda maqbara bunyod etilgan. Maqbarani aniq bunyod etilgan sanasi va bu bunyod ettiruvchi nomi noma'lum. Bu yerda biz taxminlarga ko'ra aytishimiz mumkinki, 16-17 asrlarda hozir biz turgan hududlar, ya'ni Toshkent hududlari ma'lum vaqt, ya'ni Qozoq xonlari tasarrufida bo'lgan va ular bu yerda boshqarib turgan vaqtlarida, ya'ni o'sha Ahmad Yassaviyning otalariga atab bu yerda, ya'ni maqbara qurdirgan bo'lishlari ham mumkin. Va maqbara keyingi asrlar davomida bu yerda maqbaraning atrofida shahar, ya'ni kichik aholi, ya'ni punktlar shakllanib, katta bir qabristonga aylanadi. Va maqbarani ko'rishimiz mumkinki, maqbara mustaqillik yillarida va undan oldin ham sovetlar davrida bir necha marotaba qayta ta'mirlanadi. Maqbarani kiraverish, ya'ni birgina eshik orqali kiriladi va eshikni o'sha tepasida qoldirilgan darcha orqali maqbaraga, ya'ni yorug'lik tushadi va bu yerda havo aylanishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari maqbarani gumbaz qismida bir nechta, ya'ni o'sha darchalar mavjud va bu darchalar orqali maqbaraga quyosh nurlari tushadi va bu yerda havo aylanishini ko'rishimiz mumkin.
Maqbarani tashqi qismi butunlay pishgan g'ishtdan qurilgan va ichki qismi o'sha davrda oddiy bir suvoq bilan ishlov berilgan ani holatda ko'rishimiz mumkin va maqbarani eshiklari ani maqbarani asli o'sha dastlabki holatda qurilgan eshiklar saqlab qolinmagan va maqbarani keyingi davrlarda ya'ni qayta ta'mirlash, rekonstruksiya qilish davomida maqbaraga milliy hunarmandchilik ya'ni ustalar tomonidan tayyorlangan naqshinkor ya'ni o'sha turli xil aytishimiz mumkinki naqshlar tushirilgan ya'ni yog'och eshik bunyod ettirilgan bu yerda. Ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, u kishi haqida ba'zi bir ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Ya'ni kamsuqum odam bo'lgan ekanlar, o'z davrining va bilimli insonlardan bo'lgan ekanlar. U kishining oq tuyalari bo'lgan va qizil rangni yaxshi ko'rgan ekanlar. Oq tuyalarda dunyoning istalgan joyiga borib yashagan ekanlar. Shu bilan birgalikda tabobat, kimyo kabi fanlarga ham qiziqqanlar va o'z davrining Luqmoni hakimi bo'lganlar, ya'ni kasal bo'lganlarni tuzatgan ekanlar. Va shu bilan birgalikda bu yerda maqbara va chillaxona mavjud. Bu turgan joy esa u kishining chillaxonalari hisoblanadi. O'z davrida insonlar bu yerga kelib 40 kun davomida chilla saqlashgan. İbrahim ota maqbarasi qoshida ya'ni chillaxona mavjud, ya'ni bu chillaxona bu İbrahim ota maqbarasi qurilgan davrda ya'ni bunyod etilgan va keyinchalik bu chillaxona 15-asrda bunyod etilgan bo'lsa, keyingi davrlardagi bu u chillaxonani ya'ni buzilib ketganini ko'rishimiz mumkin va chillaxona ya'ni 17-asrda ya'ni qayta bunyod etilgan. Chillaxona maqbara bilan yon boshda qurilgan va yer sathidan 1,5-2 metr ya'ni chuqurlikda bu bunyod etilgan. Chillaxona juda ichimiz mumkinki aylana shaklda ya'ni gumbazsimon holatda qurilgan va uni ichida o'sha davrdagi ya'ni ichimiz mumkinki ulamolar va tasavvuf olimlari kelib turib bu yerda ya'ni chilla saqlab o'zlari duo qilib yoki bo'lmasa bu yerda zikrlar qilib o'tiradigan alohida bir maskan hisoblangan. İbrahim ota maqbarasida joylashgan ya'ni chillaxonani ichki tuzilishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni chillaxonaga shu tor yo'lak orqali kirib keliladi va bu chillaxonani tuzilishi mana aylana shaklda tuzilgan va kichik gumbazdan iborat chillaxona hisoblanadi. Ya'ni kichik mehrob ham mavjud bu chillaxonada. Chillaxonani asosiy vazifalardan biri ya'ni bu yerda o'sha aytishimiz mumkinki avliyolar ya'ni tasavvuf ulamolari vali shaxslar bu yerda chilla saqlab turib o'sha 40 kun davomida o'zlari ibodat bilan zikr bilan yoki bo'lmasa o'sha Qur'on tilovati bilan mashhur bo'lishgan va 40 kundan so'ng bu yerda ya'ni o'zlarini gunohlarini yoki bo'lmasa o'zlarini yaratgandan so'ragan bir duolarni ijobatini amalga oshishi umidida bu yerdan chiqilgan. Toshkent shahrida shunga o'xshagan yana bir qancha chillaxonalar mavjud, ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek bu chillaxonalar Ko'kchadagi Shayx Zayniddin bobo chillaxonasini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari yana bir qancha chillaxonalar Hazrati Hasti imomdagi chillaxonani ko'rishimiz mumkin va bundan tashqari Xo'ja Alambardor, Suzuk ota chillaxonani ko'rishimiz mumkin. Tarixiy manbalarga ko'ra yuqorida nomlari aytib o'tilgan chillaxonalar o'rtasida yer osti yo'llari mavjud bo'lganligi haqida bizga tarixchilar ma'lumot berib o'tiladi. Lekin bugungi kunda bu chillaxonalarni bir-biri bilan bog'lovchi yer osti tunnellari saqlanib qolmagan. Birgina Shayx Zayniddin bobo ya'ni maqbarasini yonidagi ya'ni chillaxonada bu yer osti yo'lini bir necha metr qismi saqlanib qolgan va bunga asoslangan holda biz aytishimiz mumkinki, ya'ni qadimda shu chillaxonalar o'rtasidagi yer osti tunnellari bo'lgan ko'rishimiz mumkin. Xo'p, nima uchun aynan bu chillaxonalarni bir-biri bilan bog'lab turuvchi yer osti tunnellari kerak bo'lgani va bu nimaga xizmat qilgan degan savolga javob beradigan bo'lsak, bu o'z navbatida bu yerda ya'ni chilla saqlab turgan vali zotlarni, ya'ni shayxlarni bir-birlari bilan ya'ni bog'lovchi va bir-birlari bilan shu chilla saqlash vaqtida suhbat qilib birlar bilan ko'rishishlari uchun kerak bo'lgan ya'ni yo'l hisoblangan. Chillaxonalarni umumiy ko'rinishi bu chillaxona dastlab qurilgan vaqtdan so'ng ya'ni bir necha
asrdan so'ng nurab tushgan, ya'ni chillaxonani o'sha aytishimiz mumkinki, bu tabiiy sharoitda o'sha zax bosib, ya'ni g'ishlari nurashi oqibatida chillaxona buzilgan va keyingi davrlarda bu chillaxona qayta ta'mirlab, ya'ni hozirgi ko'rinishga, ya'ni qo'yilgan. Bu chillaxonadan bugungi kunda endi ziyoratchilar, bu yerga keladigan bir qancha aytishimiz mumkinki, sayyohlar bu yerga tushib, ya'ni bu yerni tomosha qilib, ya'ni chillaxona haqida ma'lumotlarga ega bo'lishlari mumkin. Ya'ni chillaxonada bugun kamdan kam holatlarda bu yerda biz bilishimiz mumkinki, o'sha chilla saqlash holatlari kuzatiladi va chillaxonalar, chillaxona ko'p asrlar davomida, ya'ni bir qancha o'sha tasavvuf ulamolari uchun bu yerda asosiy maskan bo'lgan. Bu chillaxona nafaqat bu yerda chilla saqlab, bu yerda ibodat qilgan, balki uzoq yo'ldan kelgan insonlar shu maqbarani ziyorat qilish va bu yerda ibodat qilish bilan bir vaqtda bu yerda, ya'ni o'zlari tunab ham qolganlar. Ya'ni bu chillaxona bir vaqtni o'zida, ya'ni bu yerda kelgan o'sha insonlar uchun qonoq vazifasini ham o'tagan. Bundan tashqari o'sha Ibrohim ota va uning avlodlari haqida Sufol Alloyor ham bir necha fikrlar keltirib o'tgan o'z nasarida, ya'ni kim o'sha Ibrohim ota va uning farzandlari, xususan Hoja Ahmad Yassaviyning devoni hikmati uning muridlari tomonidan yig'ildi va keyinchalik bir devon holatda keltirib hikmatlar tarzida hozirgi kungacha yetib keldi deydi. Ibrohim ota haqida Shayx Ahmad Yassaviy ham o'sha o'zining hikmatlarida otasi haqida qisqagina ma'lumot bergan, chunki otalari bilan ko'proq vaqt o'tkazish imkoniyati bo'lmagan, yoshliklarida otalari vafot etgan, opalari Gavhar Shahnoz qo'lida tarbiya topdi deydi. Keyinchalik shu Ibrohim ota zamondoshi bo'lgan Arslonbobning qo'lida Hoja Ahmad Yassaviy ta'lim topdi deydi. Ibrohim ota ham mana bilib turibmizki, nafaqat o'zini hududida, boshqa shaharlarda ham tasavvuf ilmini, o'zining bor bilgan bilimini qizg'anmasdan aholiga o'rgatish, yashash turmush tarzini oddiy hayot tarzi shaklida olib borish. Ibrohim ota maqbarasi atrofida keyinchalik bu yerda masjid quriladi. Ya'ni bu masjid 1943-yilda O'zbekiston musulmonlar idorasi tuzilgandan so'ng bu yerda 1946-yilda shu yerda yashovchi mahalla ahlini hashar yo'li bilan, ya'ni bu yerda kichik bir masjid bunyod etiladi. Keyinchalik bu 2000-yillarda mustaqillikka erishganimizdan so'ng, ya'ni hukumatimiz tashabbusi va mahalla fuqarolarining tashabbusi bilan bu yerda, ya'ni masjid Qashar yo'li bilan qayta ta'mirlanadi va bugungi kunga kelganda yurtimizda amalga oshirayotgan chuqur bir islohotlar natijasi o'laroq hukumatimiz, ya'ni rahbarlari tomonidan va bundan tashqari saxiy boylar tomonidan yoki bo'lmasa mahalla ahli tomonidan masjidga, ya'ni yangi bir binoni, ya'ni qurilishlari davom etmoqda va bu yangi bir masjid binosi, bundan tashqari bu yerda joylashgan Ibrohim ota maqbarasi shahrimizga kelayotgan sayyohlarni, ziyoratchilarni o'ziga jalb qilib turibdi va O'zbekistonda, yurtimizda amalga oshirayotgan ishlarning qanchalik muhimligini ko'rsatib turibdi. Ibrohim ota boy yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, nafaqat hayotning botiniy, balki zohiriy tomonlarini ham chuqur o'rgangan. O'sha davrda tabiat bilan ham nafas yashash kerakligini, o'sha tabiatning ne'matlarini qadriga yetish kerakligini aytib o'tadi. Shuning uchun ham bu inson ma'lumotlarga ko'ra ko'proq giyohlarni iste'mol qilganligi, ya'ni nabotot olami, hayvonot olami bilan birgalikda o'sha ularning o'sha hayotda tarzini o'rgangan, ya'ni kimyo ilmini o'rgangan, o'simliklarni xususiyatini o'rganish asosiy vazifasi bo'lgan. Bu inson nafaqat diniy ilmlar, balki tabobat ilmi bilan ham shug'ullanganligini ma'lumotlar bor. Ya'ni bu hudud Chor Rossiyasi tomonidan yopilishga harakat qilingan bir necha bor. O'sha paytda Toshkent shahri hududi kichiroq bo'lgan, lekin o'sha markaz hududidagi qabristonlar yopilgan. O'shanda mana shu mahalla ahli o'sha qabristonni obod qilishga o'sha Ibrohim ota nomidagi maqbarasini
obod qilishda katta rol o'ynagan. İbrohim otani shaxsi haqida ma'lumotlar bizga ko'p yetib kelmagan. Sababi o'sha ko'proq bu insonning farzandlariga urg'u berilgan. O'sha Xo'ja Ahmad Yassaviyning faoliyati, uni keyingi hayotdagi izdoshlari, misol uchun shu Toshkent vohasidagi Shayx Zaniddin buva yoki bo'lmasam Suzuk ota, Zangi ota kabi mashhur insonlarni faoliyatini keltirib o'tishimiz mumkin. Bevosita shu Ibrohim ota ham mana shunday insonlarni faoliyatini bir ma'lum bir debochasi, kirish qismi shu inson bo'lmaganida Xo'ja Ahmad Yassaviy bo'lmasdi. Shu insonning harakatlari tufayligina, ya'ni otasining merosini, ya'ni kelajak avlodga yanada rivojlantirib, yosh avlodga yetkazganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan kelib chiqadiki, hozirgi yosh avlodni shakllantirishda nafaqat o'zining shaxsiy rivojlanishi, balki otaning ham o'rni kattaligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni otaning hayot izi qanday bo'lsa, farzandlarning ham hayot yo'li ham shu zaylda davom etishini mana Ibrohim ota misolida ko'rishimiz mumkin.